Assalomu alaykum, Gilamlar olami YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, xudo xolasa bizga layklarda bosib, obunani bosib qo'ygan obunachilarimiz uchun bugun xudo xolasa shu joyda ko'rib turgan gilamlar narxlarini tanishtirib o'tamiz. Bu joyda ko'rishlaring mumkin, tayyor gilamlar bor, ochib qo'yganmiz. Xudo xolasa sizlarga narxlarini hammasini birma-bir aytib o'tamiz. Metrajli gilamlardan ham bor, xudo xolasa дорожка so'ragan obunachilarimiz uchun дорожка larimiz ham bor. Videomizni oxirigacha ko'rib tursalar, xudo xolasa sizlarga to'liq qilib manzillarni tushuntirib beramiz. Keyin ko'pchilik bizni доставка mizga o'ylanyapti ekan. Vodiychi xudo xolasa доставка xizmatlarimiz bor. Bemalol telefon qilib o'zlaring gilamlaringni xudo xolasa olib qo'yishlaring mumkin, доставка sini qilib beramiz. Agar o'zlaring keladigan bo'lsalar, xudo xolasa o'zlaringga ham chiroyli narxlarda qilib beramiz. Bugungi videoda xudo xolasa Omadbek akadan to'liq ma'lumotlarni olamiz. Assalomu alaykum, aka. Charchamasdan yaxshimisiz, ishlar yaxshimi? Birinchi mana shundan boshlaylik, aka, ochib berganingizdan. Размер i 3ga 5,5. Orqalari канав li bo'ladi, qalinligi o'ta qalin. Qalinligini ko'rsatish mumkin, qalinligi o'ta qalin. Zo'r. 1 050 000. 1 050 000. 1 050 000. Turishi. Turishi. Gap yo'q. Popiyli ekan, uchlari. Popiyli gilam, qalinligi o'ta qalin. Orqalari канав li bo'ladi, sakzovtiniki bo'ladi bu. Sakzovtiniki. Sakzovtiniki. Zo'r. Hop, yana bittasi bor. Pastdagisi qanaqasi endi? Pastida 3ga 5,5. Bu ham chiroyli ekan, omma. Ha, bu ham chekkalari popiyli, qalinligi o'ta qalin. Orqalari канав li, buni ham 950 000 so'mga qilib beramiz buni. Hafta endi, aka, метражный lari. Ha. Qaysilar? Bular narxlari nechi puldan? Bular narxlari 75 000dan. 75 000. Kvadrat 75 000dan qilib beramiz. Bu ham yegizotiniki, qalinligi o'ta qalin. Nostan 330, 320, 370 joylarga metrajli. Sho'rada xudo xolasa. Sho'rada, xudo xohlasa. 75 000dan. 75 000dan. Bu tarafdan tayyor готовый lar bor. Bemalol telefon qilib, o'zlaringga yoqqan gulni Tayyor готовый gilomlarga 30%gacha chegirma qilib qo'yganmiz. Chegirmalar 10%dan bor, 30%gacha ichkaridagi barcha qalin gilomlarga. Bemalol aloqa chiqsalaring bilan xudo xohlasa chiroyli qilib beriladi. Tayyor gilomlardan assortiment ham nihoyatda ko'p. Дорожка lardan ham assortimentlar bor, xudo xohlasa. Endi 80 santimetrdan boshlab 5 metrgacha bor. Qilib beriladi, chiroyli Qilib beriladi. Hammasidan qilib beriladi, gap yo'q. Bular bor, bular. Endi 4 metrli, bular ham 75 mingdan. 75 000 so'mdan. 75 ming so'm. Bulardan ham olishsa bo'ladi, aha. Bulardan ham olishsa bo'ladi. Cheklanmagan miqdorda qilib beramiz. Xudo xohlasa zo'r. 2 kvadratdan oshiq ham bo'lsa, pullarni tushirib beramiz endi. Tushib chiroyli qilib beriladi. Qilib beramiz. Bu Taftin tarafdan paloslar qanaqa? bor. Taftin paloslarimiz ham 75 mingdan. 75 ming so'mdan. Bulardan ham har xil Bulardan ham har xil расцветка lari bor. расцветка lari bor. Tanlab olishsa bo'ladi. Tanlab Mana shu olishsa oxirigacha 75 mingdanmi? Yo'q, u 110 mingdan. Qaysi? Yashil. Bu yashil. Yashil 110 ming. Yashil 110 ming. Bo'ldi, gap yo'q. Sachig'i gilon bu спальный lar atrofiga solsa bo'laveradi. Zo'r turadi, xudo Zo'r xohlasa. turadi спальный larga. Gap yo'q. Assortiment ko'rib tursa nihoyatda ko'p, o'zlaringga yoqqanini kelib tanlab olib ketishlari mumkin. Hozir rosa oladigan paytda, aka, xudo xohlasa. Hozir gilonni hozir olish kerak. Hozir olayotgan payti. Aha, bu tarafda ham mana assortiment ko'rib turibsizlar. Unda ham assortimentlar bor. Magazinda o'zi ham aylanib zerikib ketasizlar. Endi 80 santimetrdan boshlab 5 metrgacha bor bu tomonimizda. Hali kottejlarga tushadi. 4,5, 4,30, Kattaroq 4,20, joylarga. Kattaroq joylarga. Endi moslar o'zimiz qilib beramiz. Оверлопка xizmati, доставка, dizayner xizmati vodiy bo'yicha bepul. Odiychi bepul. Mana bular ham yangilik kelibdi. Bular yangi keldi. Bular 150 mingdan. 150 ming so'mdan zo'r. Qalinligi o'ta qalin bo'ladi. Ya'ni yegiz o'ziniki atroflari кожа li bo'ladi. Orqalari канав li bo'ladi. Канав li, gap yo'q, zo'r. Ipak mana. Oddiy Haqiqiy mana. Bunaqasi ham ipakdan. Zo'r, gap yo'q. Mana bular ham yangilik kelibdi bu Bu tarafda. tomondalar ham yangi keldi. Bular 130 mingdan kvadrati. 130 ming so'mdan, qalinligi ham yaxshi. Qalinligi Xudo qalin, xohlasa. Paxtali bu ham. Paxtali yumshoq bo'lar ekan ancha. Paxtali yumshoq bo'ladi. Yumshoq bo'ladi. Zo'r. Mana bular ham bor Bu ekan, xudo xohlasa. Bu 180 mingdan. 180 ming so'mdan. Bu tarafda metrajlar Bu tomonda metrajlar bor. Endi 3 metrli, 3,5 metrli. 3 metr, 3,5 metr har xilidan bor. Har xilidan bor. Bular ham Bularga 75 xudo mingdan. xohlasa. Aha, yoqqanini olib olsa Yoqon bo'ladi. bo'lishi. Bu tomonda yangiliklar kelgan mana Yekzotiniki mana. Orqalari mana канав li bo'ladi. Gullar tiniq o'tgan, suvashmagan. Gap yo'q. Atroflari кожа li mana. Чётки. Zo'r. Gullari ham 100 ming so'mdan qilib beramiz. Qancha? Kvadratini 100 mingdan. 100 ming so'mdan olib ketishsa 100 bo'ladi ming bular. so'mdan cheklanmagan miqdorda olishaveradi. Xudo xohlasa olib ketishsa bo'ladi. Assortiment ko'rib turibsizlar, bor. Xohlaganlaringni xudo xohlasa chiroyli qilib topib beriladi. Bu tarafda ham bor yana har Bu tomonda ham xillaridan. 3 metrliklar bor. Har xillari bor. Mana qizil so'raganlar uchun qizil olib kelib berdik. Ha, qizillar. Qizil qalindi. Zo'r. Buni 90 mingdan qilib beramiz. 90 ming so'mdan qilib beriladi. Zo'r. Bu tarafda qanaqalari bor endi, aka? Bu tomonda endi 2 metrliklar bor. Mana bu yangi hayteklar keldi, yangiliklar. Bularni ham 75 000 so'mdan cheklanmagan miqdorda qilib beramiz. Berilaveradi. Mana bu yerda tayyorlanyapti ekan Tayyorlanyapti. Gilamlar. Xudo xohlasa заказ larga chiqib ketadi. Овальный larchi, aka? Овальный lar 4 milliondan oshgan xaridga qo'shib beramiz. Bittasini qo'shib berasizlar. Bittasini qo'shib beramiz. 4 million. Agar pulga olaman desa, 300 000dan tanlab olishaveradi. Katta kichigini farqi yo'q. Farqi yo'q. Farqi yo'q, xudo xohlasa. Bu tarafda qanaqalar bor, aka, unda? Bu tomonda mana 20 000, 30 000, 40 000liklar keldi, yangi скидка dagilar. Bu tomonda 100 000liklari bor. 100 000 so'mliklar. Bular ishlatilgan gilom emas, просто metrajda oxiri qolgani uchun arzon qilib qo'yganmiz. Ha. Rulondan kesilib kesilib ozgina qolgan. O'zlari размер i tushadigan olib ketsa bo'ladi. Shu yoqni kelib olib ketishaveradi. Ketsa bo'ladi. Bu tarafda ham bor, xudo xohlasa, har xillaridan bor. Assortimentga bu tomonda 60 000liklar bor. Ha, bu tarafda mana qizillardan ham bor ekan. Qizillar 60 000dan. Ham bor, xudo xohlasa. Bemalol aloqa chiqsalaring ham bo'ladi. Xudo xohlasa Tanlab chiroyli tanlab olib qilib ketishaveradi. beriladi. Endi ko'pchilik manzilni so'rashadi. Videoda oxirigacha ko'rib tursalar ham manzilni ham qo'yib ketaman. Pastda nomerlar qoldirib qo'yapmiz. Aytib o'tganimizdek, xudo xohlasa vodiy bo'ylab доставка lari bo'lyapti. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Manzilimiz ketdi. Manzilimiz Kaminat korzinkasi. Kaminat kirib ketaverish, aka. Kirganimizdan keyin bu yerda Bayramcha Bayram shashixonasi bor, bu yerda Saxovat market bor. Saxovat marketdan, aka, to'g'ri ketganingizda chap qo'ldagi gilam magazin. Gilam magazinda скидка lar davom etyapti. Mana shu yo'ldan kelganlarida mana kelyapsizlar, aka, bu yerda budkamiz bor, aka. Budkamizda shuni chap qo'lga bitta burilganingizdan keyin, aka, mana bizlarga gilam bazamiz. Mana shu yerda скидка larda bombalari zo'rlari bo'lyapti, aka. 20.